Buamning oshqozonidagi mamlakat. Muallif Qobuljon Shermatov. 46-bob. Hukmdor sifatining ojiz nuqtasi. Bua oldimga qo'yilgan qaynoq mastavaga qattiq solib aralashtirar ekanman, yana so'radim. Nimaga anavi ismi teskari o'qiladigan hukmdorni shartta almashtirib, o'rniga o'zingiz o'tirmaysiz? Yurakda ahvol chatoq. Hatto havoga ham soliq solishyapti. Taqiqlanmagan joylardan chuqur nafas olib o'tyapmiz. Agar bilmay havo yutib qo'ysak, otning kallasiday kinab tulatishyapti. Ey Bahodir o'g'lim, ismimni bilib olgan imom qalampirini kampirga uzatarkan ovqatidan ko'zini uzmay so'z boshladi. Harakatlar bo'lgan. Bo'lganda ham juda katta harakatlar bo'lgan. Bundan 20 yil oldin, ya'ni u ochofat hokimiyat tepasiga kelgan yillarda biz o'z vodiyimizdan turib unga qarshi katta kuch to'pladik. Qo'shinimiz soni 20 ta edi. Ola, 20 ta askar bilan shunday qudratli dushmanga qarshi bordingizmi? G'alati-ku, bobo. Nima desam bo'ladi? Miyasidagi xotiralarini bir-bir tita ketdi imom. Men bir vaqtlar sizlarning tarix kitoblaringizni varaqlab chiqqandim. Ularda yozilishicha yaqin o'tmishingizda 2 marta ulkan urush bo'lib o'tgan ekan. Ha, bobo, shunday. Mana shu urushlaringiz bizning urushimiz oldida hech vaqo emas-da, bolam. Bizda shunday qurollar bor ediki, Sifanning askarlari ko'rsa dahshatga tushardi. Unda nima uchun yengilib qolgansizlar? Ayb bizda emas, ayb yurakning hojasi Sharof hisobchida. Biz g'animlarni gumdon qilsak, baribir yana tirilib qolaverishardi. Keyin bilsak, Sharof hisobchining o'zi shular tomonda ekan. Shunga ularga kuchimiz yetmagan. Agar uning o'zi bizga yordam berib, ichidagi sifatni qattiq yomon ko'rsa edi, biz allaqachon uni shalpaytirgan bo'lardik. Bu bilan suhbatlashar ekanman, undan ko'p narsa olish mumkinligiga iqror bo'lib turardim. Bu axir biror chorasi bordir, so'radim yana. Shahdimdan hayratlangan imom uyga kirib bitta katta kitobni ko'tarib chiqdi da, changini puflab oldimga qo'ydi. Mana bu Sharof hisobchining ichki olami haqida yozilgan kitob. Uni o'qib chiq, shunda o'zing hammasini tushunib yetasan. Kitobni zo'rg'a ko'tarib oldimga tortdim da, asta varaqlay boshladim. Buva bilan kampir esa xalal bermaylik deb boshqa uyga kirib ketdilar. Xoh ishoning, xoh ishonmang, umrimda bunchalik qiziqarli kitobni ko'rmagan edim. Unda Sharof hisobchining ichki olami butkul bayon qilingan edi. Kimni necha marta ichida so'kkani, kimni yomon ko'rishi, kimni yaxshi ko'rishi, hatto kimlardan pora olganigacha hammasi yozilgan edi. Men oila bobiga yetganimda uning xotinini hurmat qilmasligini, ishxonasidagi bir kotibaga mehri bo'lakchaligini, bolalarini ham faqat ulg'ayishsa meni boqishadi degan niyatda o'stirayotganini o'qib, rosti bu odamdan ko'nglim qolib ketdi. Har varag'idan hayratlanish barobarida Sifanga qarshi nimadir chiqib qolar degan niyatda titkilar edim. Qarangki, mehnatlarim besamar ketmadi. 130-betdagi tushlar qismiga kelganimda miyamga bir ajoyib fikr o'rmalab kirdi. Tushunishimcha, odam ko'p o'ylagan narsasini tushida ko'rar ekan. Bu kitobda yozilishicha, qalbdan miyaga yuborilgan xabarlar goh-goh tush bo'lib ko'rinar ekan. Kitobni yopib, imom buvadan miyaga qanday xabar yuborish mumkinligini so'radim. Shunda buva meni ertaga pochtachi Qalandar tog'a bilan tanishtirib qo'yishga va'da berdi. 47-bob. Qalandar tog'aning videoli xabari. Imom buva va'dasida turib, ertalab namozdan keyin meni pochtaga olib bordi. Maktub shaklida qurilgan bu uyning ko'rinishi yo'q, menga g'alati tuyuldi. Eshikdan kirsak, burniga ko'zoynak qo'ndirib, video kameralarni tuzatib o'tirgan otaxonga ko'zimiz tushdi. U bizlarni iliq qarshi oldi. So'ng imomning gaplarini tinglab, menga ma'noli tikildi-da, ish qilib o'xsharmikan? Sizdan oldin ham bunday qilib ko'rganlar ko'p bo'lgan. Bolam, agar o'xshamasa xafa bo'lmaysiz, deb ogohlantirdi. Men esa unga boshqacharoq yo'ldan borib ko'rish kerakligini aytganimda, Qalandar tog'a aqlimga balli aytib, bunga rozi bo'ldi. Boshqacha yo'l deganim shuki,
ma'lum vaqtgacha yuborilgan xabarlar asosan nasihat shaklida bo'lib, bularni uning kayfu safoga o'rgangan miyasi qabul qilmagan edi. Shuning uchun biz tush uchun xabarni avval Sharof hisobchiga yoqadigan kadrlardan boshlashga qaror qildik. Buning uchun xuddi kotiba qizning ko'rinishiga o'xshagan niqob tayyorlab, uni qishloqning bitiruvchi qizlaridan biriga kiydirdik. So'ng hovlida uning jilpanglab yurganini videoga oldik. Yozuv 5 daqiqaga yetganda bizning maqsadimiz aks etgan lavhalar boshlandi. Ya'ni tannozlanib, qahva ichib o'tirgan kotiba qizning oldiga Sharof hisobchining 3ta norasida go'daklari emaklab kelishdi. Aytgancha, bolalarni ham xuddi kotibadek niqoblab qo'ygan edik. Kotiba oftobdan yuzini panalab sal burilgan edi, ko'zi yerda xolsiz, non so'rab turgan qorni och norasidalarga tushdi. Bolalar tinmay, dadamiz bizlarni harom pul bilan boqqani uchun mana oyoqlarimiz chol bo'lib, ko'zlarimiz ko'rmay qoldi. Endi soqov bo'lib qolyapmiz. Dadamdan uzoqroq yuring, xola, sizni deb ayamizni so'kishini istamaymiz, deya takrorlashardi. Shu payt kotiba eng kichik chaqaloqni qo'liga olib, yuziga yolg'ondan shapaloq urdi-da, mana senga, senlar o'zi boshimga balo bo'lishding, deya butalar ichiga irg'itib yubordi. Biz uni butazorda tutib oldik. Shunga o'xshagan kadrlar ketma-ketligidan anchasini tayyorlab, bitta diskka ko'chirib konvertga soldik. Ustiga kotiba qizning bog'dagi sayri, tush uchun deb yozib ham qo'ydik. Qalandar tog'a o'sha kuniyoq safarga otlanib, mashinasida olis Miya o'lkasi sari yo'l oldi. 48-bob. Rejamiz ish bergani yoki xotima. Qalandar tog'a naq bir hafta deganda qaytib keldi. Aytishicha, Miya qo'riqchilari uning bu tushini namoyish qilish uchun 80 kipan pora so'rashibdi. U shunday qiziq lavhalarni ko'rishni o'zingiz ham istamaysizmi, degach, soqchilar qanaqa xabar o'zi bir ko'raylikchi deb nomini o'qib ko'rishibdi. Keyin, "Iye, kotiba qiz haqida bo'lsa, bir tiyinsiz qo'yishga tayyormiz, chunki so'nggi kunlarda shunaqa tushlardan keyin Sharof akamiz xotinini ko'p uradigan bo'lib qoldi. Demak, yana maoshimizga qo'shimcha olarkanmizda. Sifan janoblardan", deya uning qo'lidagi konvertni olib qolishibdi. Roppa-rosa 5 kundan keyin uni uxlab yotganda hisobchining miyasiga kirgizib yuborishlarini aytishibdi. Bugun 3-chi kun. Pochta yozuvli kepkasini stolga asta qo'yar ekan, davom etdi Qalandar tog'a. "Indinga xabar tushda ketadi. Biz ham sal pal harakat qilib turaylikmi, Imom buva?" "Rejangiz bo'lsa, tortinmay aytavering, Qalandar og'a", so'radi Imom buva. "Yurakka o'tib odamlarga ezgulik nurini bir ko'rsatib qo'yaylikmi degandim." "Qo'ysangizchi, Qalandar og'a, axir bir gal pand yeganimiz yetar. Ularning baxillikdan qoraygan yuraklari bu nurni ko'zlariga ko'rsatmaydi. Sharof hisobchi shu tosh yurak bilan dunyodan o'tadiganga o'xshaydi." "Unday demang, do'stim. Yaratgandan umidni uzmaslik kerak. Siz shu safar xo'pding, balki bunisi o'xshar." Imom buva dahshatli janglarni bir-bir xayolidan o'tkazdi. Shekilli chuqur xursinib. "Ha, mayli. Urunsak urunibmiz. Lekin baxil yurak fuqarolari bizlarni nobud qilishlari ham mumkin. Men ertaga jamoatga bu masala yuzasidan fikrimni aytaman. Siz ham tayyor turing", dedi. Aytilgan kun keldi. Xabar tushda ko'rsatilishiga roppa-rosa 7 soat vaqt qoldi. Bizning nurli 20 kishidan iborat jamoamiz esa oppoq kiyimlarda bu vaqtda labirint g'oridan endigina o'tgan edi. G'or og'zida vaqt kamligidan va ulovimiz yo'qligidan siqilib turganimizda birdan osmondan vertolyotning varillagan ovozi eshitilib qoldi. Bu duogo'ylar vodiysining havo kapitani Abdusalom amaki edi. Endi yo'lni vertolyotda davom ettirdik. Yurak shahriga qarab uchib ketyapmiz u bir narsaga tushuna olmay qiynalaman. Kimsan? Kuch qudratda tengi yo'q sifanga qarshi chiqsang-ku, qo'limizda aqalli birorta kaltak bo'lmasa. Go'yo hammamiz Imom buvaning duolariyu otashin nutqiga ishonardik xolos. Vertolyotimiz yurakning markaziy oltin maydoniga qo'ndi. Noma'lum havo kemasidan xavotirga tushgan politsiya darhol bizlarni qurshab oldi. Xash-pash deguncha atrofimiz shahar odamlariga to'lib ketdi. Pastga tushar ekanmiz, ovoz balandlatkichdan shunday gaplar eshitildi. "Taqiqlangan hududga vertolyotda qo'nganingiz uchun 1000 kipan,
Nafas olganingiz uchun 800 kipan, vahima tug'dirganingiz uchun 1500 kipan, uyqumizni qochirganingiz uchun 400 kipan, shuncha odamni to'plaganingiz uchun 5000 kipan. O'zingizga shuncha jarima tug'dirganingiz uchun yana 10000 kipan to'lab qo'ying. Ushbu jarima vertolyotdan tushgan har bir kishi uchun alohida solinadi. Imom buva sekin oldinga o'tib, odamlarga gap boshladi. Do'stlarim, oltin shaharda yashayverib, yuraklaringiz ham toshga aylanib qolibdi-ku. Nahot shu qiliqlaringiz to'g'ri bo'lsa. Shu payt odamlardan biri bizlarni tanib qoldi va qichqirib shunday dedi: "Men bularni tanidim. Ular 20 yil oldin bizga qandaydir nurlar haqida gapirib, tinchimizni buzgan chollar. Esingizda bo'lsa, ularni quvib yuborgan edik. Mana, yana qaytib kelishibdi." Bu gapdan keyin odamlar birdan qo'zg'alib, oltin plitkalarni yo'laklardan sug'urib bizga ota boshlashdi. Oltinlar uchib kelib, vertolyotimizning oynalarini sindirib tashlar, goh birovning boshini yorsa, goh boshqasining belini shilib o'tardi. Chorasiz imom buva nima qilishni bilmay yerga tiz cho'kdi-da yig'lab duo qilishni boshladi. Boshini sajdaga qo'ygan mahal birdan sap-sariq oltindan iborat maydon bebaho tuproqqa aylandi. Odamlar go'yo umrlarida bunchalar ko'p boylikni ko'rmagandek hang-mang bo'lib qolishdi. Ayrimlar qo'lidagi oltinni tashlab o'zini tuproqqa ota boshladi. Biroz o'tib hamma talon-torojni boshlab yubordi. Ayollar sumkalaridagi narsalarini to'kib, unga qumdan solishsa, erkaklar cho'ntaklariga tinmay tuproq to'ldirishardi. Hatto kampirlar etaklariga bir chelak qum olib, zo'rg'a ko'targancha uylariga tashishga shoshishardi. Qanday g'alati manzara. Ulkan olamda odamlar oltin talashsa, bu ziqnalar shahrida oyoq ostidagi tillolar hech kimni qiziqtirmaydi. Hamma aziz ne'mat bo'lgan tuproqqa tashlanadi. Aslida qaysi biri tuganmas xazina. Politsiyachilar ham hatto banklarda bunchalik kipan yo'qligini bilishgan chog'i sekin kiyimlarini bir chetga yechib, odamlarga qo'shilib qum tashishga tushib ketishdi. Yarim soat deganda maydondagi qumning juda katta qismi aholi tomonidan tashib ketildi. Lekin beo'xshov va bahaybat mashinaning ovoz kuchaytirgichidan chiqqan ovoz hamma o'g'rilikka chek qo'ydi. Chunki bu yog'on va xunuk ovoz hukmdor sifatning ovozi edi. Bir mahal mashina eshigi ochilib, undan ovoz sohibi tusha boshladi. Qolganlardan farqli o'laroq men uni endigina ko'rib turardim. Sifan mashinadan tushishi bilan shinalar ancha tepaga ko'tarildi. Rosti bu nusxani odam deb bo'lmasdi, chunki odamda bitta og'iz, ikkita qo'l bo'lardi. Qarangki, badnafs zolimning ikkita og'zi, sakkizta qo'li bor edi. Ko'rib qo'rqib ketdim. Negadir boshqalar undan zarracha cho'chishmas, bo'g'im-bo'g'im yuziga xuddi gulga qaragandek huzurlanib termulishardi. Unga qaragan sari odamlar shib borishar, go'yo hamma sifanning bu aftidan kuch olardi. Sifan eshikni yopdi-da mikrofonda shunday dedi: "Aziz baxil zodalarim, mana bu oq kiyimlilarga ishona ko'rmang. Ular bizning dushmanimiz. Ular bizdan emas." Shu lahza oramizdan ikkita nuroniy chol chiqib gap qotishdi. "Adashasan, ey Sifan. Mana biz bir paytlar sendan edik. Ha, oldin shu yurakning fuqarosi edik. Bizlar necha yillar tadqiqot markazida olim bo'lib ishladik. Biz geodeziyachilarmiz. Hasan va Husan geodeziyachilar. Ko'pchilik bizlarni o'lgan deb yuribdi, lekin biz tirikmiz. Ming marta shukrlar qilamiz o'sha kuni labirint g'origa kirib, duogo'ylar vodiysiga borib qolganimizga. Bilasanmi, ular qanday odamlar ekan? Ular halol, rostgo'y, duogo'y, rahimdil, saxiy, oqibatli, bilimli, xullas har tomonlama olim kishilar ekan. Biz umrimizda bunchalik aqlli olimlar jamoasini ko'rmagan edik. Ha, Sifan,
Bizga haqiqiy yashash sirlarini mana shu rahimdil odamlar o'rgatishdi. Ular tunu kun faqat yaxshilik qilishni o'ylashadi. Mana bugun ham sening xalqingga nur olib kirish uchun kelishdi. Ammo sen ularni quvib, aslida o'z xalqingga zulm qilayotganingni bilmaysan. Bir paytlar shaharda mashhur bo'lgan aka-uka geodeziyachilarning bu gaplari yuragi muzlagan kishilarning ko'nglini salgina eritganday bo'ldi. Ammo ular hamon sifanning iznida turishardi. Shu lahza uyida uxlab yotgan Sharof hisobchining charchagan miyasiga tush xodimlari biz bergan videoni kirgizib yuborishdi shekilli, tushdan ta'sirlangan hisobchi birdan o'zini o'z ichidagi nafsini yomon ko'rishni boshladi. Chunki filday o'kirib, devday kekirib turgan sifan birdan dami chiqqan pufakdek putchayishni boshladi. Bir zumda xuddi 50 yil qafasda zo'rg'a yashagan hayvondek o'limsangi ahvolga keldi. Bundan go'yo yurak xalqining ko'ngliga quvvat kirib turgan daryo to'silib, ermoqlari qurigandek va unga duogo'ylar qalbidagi nurlar o'tayotgandek bo'ldi. Hammasi tugadi. Hukmdor sifanning tasqari qiyofasidan birov kuch ola olmay qoldi. Endi ular o'zlariga yangi hukmdor qidirib qolishdi. Xalq bir ovozdan bunga imom buvani tanladi. Uning vaziri sifatida Qalandar tog'a saylandi. Butun olamni zulmatga cho'mdirgan ashaddiy jinoyatchiga qarshi yangi hukmdor imom buva keskin choralar ko'rdi. Lekin uning barcha harakatlari besamar ketaverdi. Sifanni dastlab zindonga solib, kimsasiz tog'ga tashlab kelishdi. Lekin bir oy hech narsa yemasa ham uning chalajon jismi hamon tirik turaverardi. Keyin unga atab ming quloch chuqur kavlandi. 2 oydan keyin ochib ko'rishsa-ki, u haliyam tirik ekan. So'ng muzli qoyalarga qamashdi, bari befoyda bo'ldi. Uni butkul yo'q qilishga qaratilgan hamma choralar chippakka chiqaverdi. Oxiri keskin harakatlarga ham o'tildi. 10 ming tonna portlovchi modda bilan kimsasiz cho'ldagi portlatishlar ham uning puchmuq jussasini yo'qota olmadi. Ha, bu sifan deb atalmish balo umuman yo'q bo'lmas, o'lmas ekan. Unga ko'riladigan chora esa faqat nimjon holga keltirib, qafasga solib qamab qo'yish ekan. Bu harakatlardan shaxsan men shuni angladimki, insonning ichidagi nafs degan dushman aslo o'lmas. Qachon unga erk berilsa, quvvatlanar ekan. Shuningdek, u qalbga egalik qilishga haddan tashqari o'ch bo'lar ekan. Duogo'ylar vodiysidan kelgan olimlar bilan o'ta qisqa 2 kun deganda kattalashtiruvchi dorini o'ylab topdik. Nihoyat men Baxtiyor va uning olimi xotini naq 7 yil 93 kun deganda Sharof hisobchining ichini butkul tark etdik. Uyga qaytishimiz katta shov-shuvga sabab bo'ldi. Xat tashlab ketganimiz bois bizni ilm olish uchun safar qilishgan deb hamma sog'inib kutib turgan ekan. Olim bo'lib qaytganim butun oila a'zolarimni quvontirib yubordi. Hammadan ko'proq buvam va oilada bir o'zi olimlik qilib zerikkan katta akam behad sevindi. Lekin Baxtiyorlarnikidagi xursandchilik u qadar uzoqqa cho'zildi deb ayta olmayman. Chunki uning ayasi 5 yildan beri qo'shnisining esli qizini kelinlikka ko'ndirib yurganidan bexabar bizning bola faqir allaqachon uylanib, bitta jijilik ham bo'lib qaytgan edi. Farg'ona 2020 yil.